Men o'yladim. Sizni sinadim. Yaxshi bolasiz. Agar o'ylab ko'rgan bo'lsangiz, noto'g'ri ish bo'lsa, mayli, qaytaramiz orqaga, mayli. Meni yo'qotgan vaqtimni-chi? Bergan mehrimni-chi? Qaytara olasanmi? Birinchi marta ko'rib tursanmi meni? Hazillashyapman-ku, jinnivoy. Ay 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 ay. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Oy, e. Nima deb o'ylaydi odamlar? ZAGSdan chiqib kelyapmiz axir. Ye, tavba qildim. Haliyam kech emas. Hı? ZAGSga faqat ariza topshirdik, o'tganimiz yo'q. Yo'q, e. Ariza ana shu uylanish uchun, to'y bo'lishi uchun topshirgandirmiz. Mana yirtib tashlayman deb aytyapsiz-ku. Yirtib tashlang, menga farqi yo'q. Yig'lab ham ber bir. Ko'zlaringdan yosh oqizib. Yig'lamayman. Men siz uchun yig'lamayman, Ha, jinniman. hozirgina nima deb turuvding? Voy, sinovimdan o'tdingiz, shunaqa yaxshi bolasiz, sevaman, o'laman, sizsiz yasholmayman, meni tashlab Yarasiz. ketmang, yuragimni bir Unaqa parchasi. demadim men. Yo'q, e. Ha, Qarang, a, ko'zlaringdan o'qib olgandirman-da balki. Kitob o'zimdan- o'qimaysiz-ku siz. Между прочим, Amerikada tahsil olganman. Sen qayerda olganding? Sirdaryodami? Tojim.